Mahallani obodonchiligiga qarash. Ambulatoriyaga admin qilaman bo'lmasa. Pachinkaga o't, pachinkaga. Assalomu alaykum, rais buva. Va alaykum assalom. Kelajakda kim bo'lmoqchisan? Abduqodir Husanovga o'xshab futbolist bo'laman. Ha, bu telefon o'ynashingda dan bo'lmaysan. Pachinkaga o't, pachinkaga. Karomatxon? Voy, assalomu alaykum, rais buva. Ha, chigal sochlarga oldingizmi? Qayerdan kelyapsiz? Yo'q, пылесос ishlab chiqaradigan korxonamiz bor, o'sha yerdan kelyapman. Mahallada mana shunaqa joylar bor ekan, dim-dim ish qilib yurasiz. Yuringchi, maga ko'rsatingchi. Chiqing, rais buva. Ya, bu ochadigani qayerda? Ha, mana. Ye. Texnologiya. Yes, smart degan пылесос lar sizlarnikimi? Удар da haqiqatdan juda ham zo'r. Boring, cholingizni chaqiring. Sizsiz chol. Onajonim o'tib ketganiga 2 yil bo'ldi. Bechorani xafa qilib qo'ydimmi deymanda. Báilalo, Rocky. Ta, ta, ta.